بسم الله الرحمن الرحيم. Shuni onlarni pulini olib qoling. Barakali bo'lsin. Barakasini bersin. Og'a, ko'p beribsiz. Bu axir 8 ta nonning puli. Siz esa 4 ta oldingiz. Yaxshi-ku, meni nomimdan savatga 4 dona non solib qo'ying. Alloh qabul qilsin, og'a. Payg'ambar dedilar, qo'shni och bo'lib o'zi to'q uxlagan bizdan emasdir. Bu hadis Usmonli tarixida ko'p yillar davomini unutilmasdir. Osog'liq non. Bu Usmonli tarixining hikoya qilib tugatib bo'lmas go'zal odatlaridan biri. Do'kondan non sotib olgan kishi ikkita non uchun pul to'lab, bitta non olib ketardi. Ikkinchisini esa ehtiyojmandlarga yetib borishi uchun savatga soldirib qo'yardi. Buni ko'rgan muhtojlar ham kelib, savatdagi non bilan qornini to'ydirardi. Non sotilar joyda ehson savati. Kim non olsa, himmatin savatga solar. Muhtojga qo'l kelar nonvoy da'vati. Kel singlim, non kerakmi? Haligi. Marhamat. Menga to'rttasi ko'p, og'a, ikkitasi yetarli. Qolgan ikkitasini boshqasiga bering. Tortinmay keragin savatdan olar. Faqat islomda bor bu ulug' ne'mat, xayru saxovat deb qilurlar himmat. Bir hadis shunchalik ulug'lasa gar sunnatga ergashsa buyukdir ummat. Ehtiyojmand kishi ham do'konga kirib, o'ziga yetarli bo'lgan nonni olar. Ortiqcha olishni xayoliga ham keltirmay chiqib ketardi. Bu odatning eng ajoyib tomonlaridan biri esa kecha o'zi muhtoj bo'lib, bugun oyoqqa turib olganlar u kunlarini unutmay, do'kondan non ola turib, savatga non solib qo'yishni yoddan chiqarmas edilar. Sen qanday ehtirom kutsang dilingda, shunday ehtirom et o'zga insonni, garchi u qo'lingda qulingdir, sening qo'lingda nafsingni jilovlab. Savatga ham ikkita non solib qo'yarsiz. 10 yil payg'ambarning xizmatini qilib, bir tanbih olmadi Anas bin Malik. Ey bosit qul, sen ham solih qul bo'lib, Rasulning yo'lida bo'lgin sen solik. Qo'shnisi och bo'lib, o'zi to'q uxlagan bizdan emasdir. Hadisini o'ziga shior qilib olgan xalqni tasvirlash uchun eng katta misol bu osig'liq nondir.